Sportzalga borib, nimadan boshlay, nimaga ishlay, nima ichsam bo'ladi deb savol berayotganlarga quyidagicha maslahat bermoqchiman. Avvalambor, birinchi o'rinda trener olishga harakat qiling. Chunki trener sizni erishmoqchi bo'lgan natijangizga, maqsadingizga tezroq yetib borishga yordam beradi. Chunki trener oldin shu yo'llardan o'tgan va shu sohada mutaxassis hisoblanadi. Siz trenersiz trenirovka qilishingiz ham mumkin. Hech kimni qarshiligi yo'q, lekin vaqtdan yutqazasiz. Bilasizki, vaqt hozir eng qimmat narsa. Va ba'zi kamchiliklarga va xatolarga yo'l qo'yishingiz mumkin. Shuni oldini olish uchun imkon boricha sport zalda birinchi o'rinda trener olishga harakat qiling. Faqat bitta narsaga e'tibor bering. Agar siz olmoqchi bo'lgan trener sizni boshlangan kuningizdan boshlab zalga kelganingizdan mana bu narsalarni sotib olishing kerak. Yoki mana bu tabletkalarni olmasang bo'lmaydi, rezultatga erishmaysan desa, u trenerdan uzoqlashib, boshqa trenerga murojaat qilishga harakat qiling. Chunki u trener sizni emas, o'zini moddiy manfaatini o'ylayotgan bo'ladi. Haqiqiy trener sizga birinchi o'rinda salomatligingiz haqida so'raydi, ikkinchi o'rinda nima ovqat yeyotganligingiz, necha mahal yeyotganligingiz haqida so'raydi va ovqatlanish tartibini tushuntiradi. Paytapmi, qolgan narsalarni vaqti bilan sizga mos ravishda tushuntirib boradi. U taklif qiladi, sotib olishni taklif qiladi. Xohlang oling, xohlang olmang, lekin majburlamaydi haqiqiy trener. Xullas, trener tanlashda ham adashmang, lekin albatta trener bilan ishlashni maslahat beraman.